hop bugun odamlar nima deydi mavzusida gaplashmoqchimiz bugun farzandim o'qishga ok olmadi odamlar nimadir ekan to'yimni qila olmadim odamlar nimadir ekan topdim topdim deb keldi meni oldimga ndi ancha ketgan mani esimdan chiqib ketgan qani edi sandan boshqasi shu gapni aytsa san kelib kelib shu gapni aytyapsanmi qiziq agar shuni imkoniyati bo'lsa bitta klipini man tashlayman shu youtubed o'rtasiga qo'yib yuorilar shu to'ydi sog'lom aqlli odam kim ratsional fikrlaydigan odam kim desa mana shu kompisi magniti buzilmagan dabdabali to'y o'tkazaman biz umrini otalab rossiyada yoki chet elda qora mehnatda o'tkazganini bilamiz ba'zida shunda odamlar biron narsa deydimi rostdan ya'ni odamlarga farqi bormi yo'qmi shunaqa to'y bo'lganini bu bo'lmaganini odamlar rozi qilib bo'lmaydi zo'r qilib yuborsagiz ham gapiradi bunaqasiga qilsangiz ham kimdir gapiradi kekin dedim kelin yeb ketdi shunaqa shunaqa nimaga unaqa kallasi karocha ishlamay qoldi qabul qilmayapsin qabul qilmayapti gapirishingiz ham shunaqa men sezganman o'ylagan narsagiznia gapiraverasiz maqsadimiz jamiyatda dolzarb bo'lgan yoshlar yechimini kutayotgan alohida mavzularni ilmli ziyoli va mavzu borasida o'z fikriga ega insonlar ishtirokida erkin muhokama qilish sabab oqibat va yechimlarni tomoshabinlarga yetkazishdan iborat alohida mavzu loyihasi jamoasi xulosani faqat sizga qoldiradi assalomu alaykum akalar valaykum assalom alohida mavzuga xush kelibsiz ho' bugun odamlar nima deydi mavzusida gaplashmoqchimiz ya'ni juda ko'p o'rinda eshitamiz turli insonlar turli vaziyatlarda odamlar nima deydi har qanaqa vaziyatda ba'zi insonlar insonlarga qarab ish qiladi ya'ni odamlar nimadirkan bugun farzandim o'qishga ok kirolmadim odamlar nimadirka to'yimi davdavalik qilolmadimi odamlar nimadirekan yoki har <laughs> qanaqa narsada faqat insonlar nima deydi insonlar nima deydi o'zi shu haqida gapirsak ya'ni qaysi o'rinda insonlarni rioyasini qilish kerak ya'ni odamlar nima deydi deb qaysi o'rinda aytish mumkinu biz qaysi o'rinda juda oshirib yboryapmiz yoki hammasi to'g'rimidi yoki hammasi noto'g'rimidi bugun aynan shu mavzular haqida gaplashsak deb yig'ildik odamlar nimadir desin deb yashamayapmizmida ko'p joyda nimadir desin ko'chada o'tib ketayapman ko'chani yonida hali yani, oynali moshina qilib qo'yibdida misol uchun sarpalarni sarpalarnii soladigan mashinada hmm. shu odamlar nimadir desin deyish uchun qilingan va buningga reaksiya natijasida odamlar nima derkin degan anaqa kelib chiqadida bu mani fikrim ya'ni oldin o'sha narsa bilan kurashish kerak deb o'ylayman ya'ni odamlar nima deydini aka <automatic güleracter> okay, mana odamlar nima deydi deb turib o'ziga to'g'rioq odamlar aytishi mumkinda lekin odamlar nima deydi deb o'zi yani, kam ta'minlangan bo'lsa ka ham qaysidir insonni rioyasini qilaman dabdabali to'y o'tqizaman deb biz umrini otalar rossiyada yoki chet elda qora mehnata o'tkazganini <güler> bilamiz ba'zida ya'ni nima uchun men yaxshiroq to'y qilishim kerak chunki odamlar gapiradi chunki falonchi nimadir qilgan yoki yani, ustonchi bunaqa qilgan men ham shunaqa qilishim kerak ya'ni o'zini holatidan kelib chiqmagan holatda yuqoriga qarash holati ko'proq ekan deb o'ylayman ba'zida o'zi bitta narsa bu mavzular judayam ko'p odamlar nima deydi degan har xil joylarni ko'rish mumkinda biz birinchi to'ydan boshlaylik to'ydagi muammolar mm -hmm. odamlar nima uh, deydi deb <dittureb>, turib odamlarni <vegetarian261> mm -hmm. rioyasini qilib to'yda masalan o'zimizni o'zimiz qiynab qo'yishliymiz ruxsat bersanglar man fikr bildirishni boshlayman shayx hazratlari alloh rahmatiga <imitimus> yossin rossiyada adashmasam bo'lgan voqeani aytib <imitimus> beruvdilar ya'ni bir ayol bilan o'zbek millatiga mansub bo'lgan ayol bilan bir mehmonxonada ko'rishib qolganmi gaplashib qolganmi va u yerda bo'lgan narsa ya'ni ayol kishi haddan tashqari nima deydi qora ish qilganda chetdan qaraganda bir uyatli desa ham bo'ladi ya'ni hojatxona tozalaydigan ish bo'lgan nima uchun bu yerda bu kabi ishlarni qilyapsiz degan paytda qizlarim bor uzatishligim kerak deb javob beradida de. mana shu qisqagina dialog ya'ni qizni uzatish uchun onalar otalar haddan tashqari qattiq mehnat qiladi yillar davomida yig'adi va bir kunni ichida hamma narsa yo'q tugadi va yana kamiga qarz ham bo'lib qo'yadida bir kunlik to'y uchun hop arziydimi shu so, qilmasa bo'lmaydimi desa aynan insonlarni fikridan qo'rqiladi odamlar nima deydi odamlar gapirishadi uyat bo'ladi deyiladida aslida bu juda yam noto'g'ri narsa mana shu qaranglarda noto'g'riligi bir narsani hal qilib olishimiz kerak shunda odamlar biron narsa deydimi rostdan ya'ni odamlarga farqi bormi yo'qmi shunaqa to'y bo'lganini bu bo'lmaganini bu birinchi masala ikkinchi masala odamlar biron nima der ekan o'shanga qaramasdan ya'ni bizada miyamizda shuncha narsa borki odamlar shunaqa deydi deb o'ylaydigan narsalarimiz ham bor ya'ni hozirgi kunda mana agar hozirgi holatda endi viloyatlarni bilmadim toshkent shahrida kichkina to'y qilsangiz yoki to'y qilmasdan uylansangiz ham odamlar demaydigan holatlar borda de. qoldi kelib qoldi lekin u odamlar nima deydi degan narsa to'y egasini xayolida bo'lishi mumkin baribir bu holatda uni o'zini xayolida odamlar nimadir deydi deb o'ylashi yoki ikkinchi siz aytgan holat odamlar rostdan gapirishi mumkin demak yana bir yechim topishimiz kerak bo'lgan masala odamlar rostdan gapirganda rostdan qanaqadir fikr bildirganda qizini ham to'yi -to -to to -to uzatmadi degan holatda bo'lganda bunda nima qilishimiz kerak degan yechim ikkalovini yechimi ikki xil deb o'ylayman chunki bittasi o'zini ichki mavjud bo'lmagan qo'rquv qor, illyuziyalari bilan kurash ikkinchisi tashqi bosim jamiyat bosimi bilan bu yerda ham bitta narsa borda qo'rquvdan tashqari o'zini hurmatini o'zini izzatini o'zini bir obro'sini ko'rsatib qo'yish ham borda qo'rqmaydi odamlar man haqimda masalan qiloldi qilolmadi deb gapirishdan qo'rqmaydi lekin o'zini ko'rsatish ko'proq degan narsa ham bordman amerikadaligimda singlimni to'yi bo'lgan singlimni to'yi bo'lgan o'zbekistonda Uz va manga tabiiyki u paytda endi unaqangi telegramlar yo'q boshqa narsalar yo'q disk keladi har disk jo'natishadi shuni hmm. ko'rganman o'qishda ko'rib o'tirsam bitta endi antropolog tarixchi hmm. richard edi adashmasam domlamiz keldida o'zi man bir martami kirganman xolos o'sha şey. ya'ni bir semestrda bo'lgan dars xolos nima ko'ryapsan deb aytdi endi e, kutubxonada bo'lardi kompyuter e, noutbuklar bo'lmasdi o'sharda diskda ko'rib tursam bu singlimni to'yi dedim shunaqa desam endi bilasiz qo'qonda to'rt kishiga to'y qilasiz boshqa restoran nima nechi puldan tushdi har bir kishiga dedi man aytdim nima degan endi nechi puldan tushdi desam har bir kishi nechi puldan to'ladi tekin dedim kelib yeb ketdi dedim shunaqa shunaqa nimaga unaqa kallasi karochе ishlamay qoldi qabul qilmayapsan ha qabul qilmayapti bepulga shuncha odam kelib ura ura qilib nima ovqatlarni tiib tiqib qaytib ketganini hazm qila qiladimanda nimaga unaqadi bilma keyin ancha vaqt o'tdi bir adashmasam keyingi semestrmikan bir payt haligi odam yana o'sha kutubxonada yana ko'rib qoldi topdim topdim deb keldi meni oldimga endi ancha bo'lib ketgan mani esimdan chiqib ketgan nimani topding desam qisqasi deydi sizlarda deydi islom dinidan oldin zardushtiylik bilan shamanizm ya'ni urug'chilik jamiyatida qabila bo'lib yashaydigan o'sha sentral asiya deb gapiryapti ya'ni o'rta osiyo hududlari shunaqa yashagan ekansizlar sizlar ha shunaqadir desam o'sha paytdagi udumlarga ko'ra deylik shavkat akani qabilasi temurni qabilasiga qiz beryapti siz butun urug' aymog'igizni chaqirasiz ekan o'zingizni ko'rsatish uchun qarindosh ya'ni qabilangizdagi hamma odam chaqirasiz ekan yani, va siz e, bir hafta davomida ov qilasiz yoki yani, uch kundirda qanchadir ya'ni bir kundir balki ov qilasiz butun hamma erkak zoti borki endi ayollar bilmayman yani. ovqilasi hamma unaqalarni to'plab olib kelasiz va o'shani endi haligi ertaklarda keladiku qirq kecha qirq kunduz to'y qildi nima degan biz o'zi shunaqa rostdan shunaqada eskidan shunaqa qonimizda borda shunaqa qirq kecha qirq kunduz qattda keladidi bunaqa to'yda ну короче nimani olib kelasiz siz tarafdan siz ham hamma mehmonlarni chaqirib kelishingiz kerak mana shu o'rtaa to'plangan narsani o'sha belgilangan muddatda yeyilsa bu oila baxtli bo'ladi keyin man aytdimki hozir ham shunaqamiz dedim bir bir to'playmiz dedim bir kunda yeyuboramiz dedim ya'ni haligi mantiq o'zgargani yo'q faqat vositalar o'zgardi boshqa boshqa narsalar o'zgardi uning uchun o'sha nima şey, deydi siz aytgandek masalaga qaysi rakursdan qarashni o'zgartirishimiz kerak ekanda ya'ni yoshlarmi ikkita yosh to'y bo'lyaptimi bularni baxti uni to'yiga mersda borib yoki bo'lmasa qanaqadir qaysi to'yxonada o'tkaz qaysi to'yxonadaligida emas gap bilan o'lchamaydi qo'pol qilib aytganda ha bunaqa bachkanalik qilib farzandlaringni baxti uchun deb yolg'on shiorlarni aytmasdan turib undan ko'ra o'zimizni obro'yimizni ko'tarish uchun to'i aytib qo'ya qolinglar undan odamlar gapirish uchun damlarni oldida bir birpog'ona ko'tarilishimiz uchun xuddi shu ahon odamlar buni tezda unutib yuboradi ana shu birinchi boyaga aytganimda ya'ni asli kerakmi odamlarga bu degan narsa keyingi to'ygacha sizga borsa u omadingiz kelsa yana bir narsa o'qib qolgan edim m o'sha jarri diamond kitobida u o'sha u ham xuddi shunaqa antropolog sotsiolog u aytadiki jamiyatlarni rivojlanish etapida biror jamiyatda ijtimoiy tabaqalanish qancha katta bo'lsa ya'ni boylar va kambag'allarni yashash holati puli borlar va puli yo'qlarni orasidagi yashash darajasi qancha katta bo'lsa farq bo'lsa o'rta klass bo'lmasa o'rta klass bo'lmasa deylik va kam bo'lsa u klass shuncha dabdabaga ya'ni o'zini yuqori klassga kelib tegishligini bildirish belgilari namoyon bo'ladi deydi hmm. ya'ni misol uchun siz bilasiz misol uchun biza sizni davlatingizda e, bunaqa narsani hamma ham o'ziga ravo ko'r olmaydi oddiy narsa kiyim bo'lishi mumkin shunchaki qanaqadir yozuvi bor kiyim shunchaki moshina bo'lishi mumkin shunchaki iphone bo'lishi mumkin farqi yo'q bilasiz jamiyatdan bu narsa hammaga ham emas lekin o'zi butun dunyoda standartga chiqqan narsa e, va uni teoriyasi bo'yicha aynan shu o'sha resurslar cheklangan va resurslar kam odam orasida bo'lingan jamiyatlarda bu davlat bo'lishi mumkin bu qabila bo'lishi mumkin bu o'sha işte, imperiya bo'lishi mumkin farqi yo'q o'rta hol odam mi, middle klass yo'q elita qatlam bor ya'ni puli pul ko'p pul, qatlam bor va juda ko'p miqdorda o'sha oddiy qatlam bor ana shu holatda bu qatlamdagilar va bu qatlam borligini biladiganlar yuqori qatlam borligini biladiganlar o'sha klass belgilarini ko'rsatadi hmm. ya'ni qimmat mashina atiylabdan minadi atilabdan qimmat kiyinadi atilabdan qimmat telefon tutadi qimmat katta to'y qiladi maqsad ila qilinadi nimaga man o'sha klassdanman bilish uchun e i aytadiki jamiyatlarda qachonki o'rta klass rivojlansa middle klass mana hozir deylik norvegiyani olishimiz mumkin o'rta klassi kattalashyapti katta xitoyi olishimiz mumkin yaponiyani ya'ni o'rta klassi kuchli u yerda siz hayron qoldira olmaysiz ya'ni u yerda puli bor puli yo'q deyarli ijtimoiy tenglikda undaq katta farq qilmaydigan davlatlarda e, bu narsadan ma'no yo'q ya'ni jamiyat ongi deydi buni kollektiv коллективный e, razum deydi ya'ni jamiyat ongi bu qaysidir shaxsni bizn o'zgartirganimiz bilan e, ya'ni ijtimoiy bosim baribir bosadida ya'ni hamma qilyaptiku hamma qilyaptiku degan narsa bo'ladi aynan shuning uchun ham avvalo bu narsadan to'la to'kis qutulishimiz uchun manimcha iqtisodiytyomiz yaxshilanishi kerak ya'ni mundoq qaraganingizda u agar versachi futbolka kiyib olgan bu oddiy narsa bo'lishi kerak bu kerakman rostdan gapingiz to'g'ri chunki youtubeda bir chiqib qoladiyu videolar nima ko'rib qolsangiz afrikaneslar to'yini ko'rdingizmi hech afrikaliklar to'yini yo'q yo'q qiziq agar shuni imkoniyati bo'lsa bitta klipini man tashlayman shu youtubeda o'rtasiga qo'yib uboringlar shu to'yni o'zbeklar to'yidan farq qilmaydi dabdaba kuchli bir ikkita dabdabadagi ko'rgan farq far тaкой kirib kelyapti unaqa qilib pullarni bunday chochib chochib kirib kelyapti bir xil ya'ni nimalar bilan dabdaba unaqa masalalar bilan ayadiu paypog'i yirtiq lekin qo'lida ming dollarlik telefon deydiyu i̇şte. to'yxona va masalan gaplashilgan mashinalar yoshlarni baxtini belgilab berilmaydi dedingizku masalan hozirgi kunda ota onalar qo'rquvdan ko'ra'i balki ba'zilari qo'rqishar ya'ni odamlar man haqimda gapiradi obro'ym tushib qoladi ba'zilar esa namoyishkorona bu narsani qilishadi ya'ni o'zini statusini ko'rsatish maqsadida eng qizig'i yoshlarni kelajagi yoshlarni baxti uchun bu buyerda to'yxona qayerda o'tkazilayotganligi ot, ot aytilgandek baxtni belgilab bermaydi qanaqa moshina masalan bunaqangi sarfu xarajatlar haddan tashqari katta xarajatlardan keyin ham ajrashishlar yo'qmi desa o'sha oilalarda ham borda ajrashish ko'pga bormasdan kelin kuyov chiqish olmaydi nimadir muammo bo'ladi va qilingan sarfu xarajatlar yoshlarni baxtli qilib qo'ymagan bo'ladida man kichkina qo'shimcha qil manimcha yechim topib bor aka bu narsanida masalan agar ota onalar bugungi kunda misol uchun ikrom sharifni oila maktabi bor yoki bo'lmasam boshqa kelinlar uchun maxsus kurslar bor o'zini farzandini olib borib bolam shu yerda o'qigin sen kelajakda oila qurasan sani bo'yningda mas'uliyat bo'ladi degan narsa bormi yo'qmi man bilmadim masalan ikrom sharifni oila kursiga kelayotganlar yoshlar o'zlari xohlab turib borayotgan bo'lsa kerak deb o'ylayman o'zlari kelajakda oila quraman lekin ularni ota onasi qo'lidan olib kelib turib deb topshirtmasa kerak balkim judayam kamdir lekin agar shu narsaga agar ota onalar kelajak baxt saodat tinchlik xotirjamlik degan narsani o'ylaganida edi to'yga tayyorgarlik mana shuda kelin va kuyovni oilaga tayyorlash bu haqida oldin ham gaplashganmiz bizdagi to'yga tayyorgarlik aytganimizdek to'yxona moshina qimmat qimmat boshqa sarfu xarajatlar nazarda tutilib qolgan nima deb o'ylaysizda manada qarang shuncha odam endi rossiya yani, ham почти bilmayma yerdagi ishlardiyu hozir bo'lya turgani janjallar qancha odam rossiyada ishlab yuribdida yetmish foiz sakson foizini hammasini maqsadi shu farzandini to'yini qilish boshqa boshqa qilishda ya'ni maqsad pul topib boshqa boshqa narsa qilishdi ikrom akani kursiga borsin bola hop o'sha kelajakda bo'ladigan oiladagi o'sha ijtimoiy yoki bo'masa nima deydi maishiy muammolardan chiqib ketish yo'llarini qidirib boradi baxtga erishish uchun boradi misol uchun lekin anavi rossiyada ishlayapti ishlayaturgan er boru erkak kishi unga farqi yo'q to'y qanaqa bo'lishi xotinlarni qo'lidan olib qo'yish kerak decision making ya'ni qaror qabul qilishdi to'yda to'yxonalarni belgilash va challarida mana bunaqani narsalar qilish kerak mana shua xotinlarni qaror qabul qilishdan to'y masalasida chiqarib yuborsak siz turgan o'rta klass ham bo'ladi ya'ni и siz turgan farzandlarni ko'proq biz boshqa unaqalarga to'g'risi odam asabiylashib ketadi rostdanda haligi olib kelyap turgan narsalar to'ydagi haligi visir visir gaplar to'yni o'zidan oldin chiqadigan visir visir gaplar e to'ydan keyin chiqadigan visir visir gaplar u alohidada ya'ni to'y haqida hali gapirganim yo'q hmm. siz nima deb o'ylaysiz o'sha rossiyada ishlayap turgan e, bechora e, insonga bosim qayerdan bo'lyapti u choyxonada o'tirasiz qizingni to'yi tufda bo'ldi deb erkaklar gapiradi deb o'ylaysizmi odamlar nima deydi deb asosan ayollar o'ylaydi ayollarni ularni aynan shu katta investitsiya jalb qiladigan mana bunaqangi eventlarimiz bor to'ylar shunaqangilarda ulardan qaror qabul qilib qo'yishdi qaror qabul qilishdi erkaklar o'ziga olish kerak dux yo'q ellikdan keyin o'zi dux cho'kib bo'ladi anaqaga <laughs> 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 nima deydi yoshi o'sha yoga şey, yetgandan keyinda <laughs> lekin man gender tengligini сплошной flat ellikka ellik bo'lishiga qarshiman hamma ayol kishini oilada o'zini vazifasi bor umuman jamiyatda erkaklarni o'zini vazifasi tenglik tenglik adolatli tenglik bo'lishi kerak adolatli tenglik bo'lishi kerak lekin afsuski to'y masalasida qaror e, qabul qilishdi muoffotga odam ishlatmayapti biz erkaklar ha ayollarga berib qo'yganmiz hozir gapingizdan keyin o'ylab qoldim biz ko'proq dabdab dabdabali dab, narsalarga odamlar nima deydi derkanmiz yoki ilm yoki boshqa bir narsada emas aslida ayollarni savdogar qilib turkiyaga jo'natgan paytimiz borku o'shanda yedi hamma erkaklar tovarini olib kelib o'tkazish kerakku yerda hozir to'ylarda mana bunaqangi koftalar qo'yyaptida v mana yuribsizda ijtimoiy bosim orqali o'tkazildi ha bu narsa keyin agar e'tibor qiladigan bo'lsak agar hozir faqat to'y haqida gapirayotgan bo'lsak endi boshqa mavzularga ham o'tamizku qilinayotgan bu hamma narsa kimni rozi qiladi desa odamlar rozi qilib bo'lmaydi chunki man guvoh bo'lgan narsam aniq o'z qulog'im ila eshitgan narsam toshkentdagi eng katta to'yxonalardan bittasida to'y bo'lgan juda dahshatli yo'q narsani o'zi yo'q hamma narsa bor ho'p to'ydan chiqqandan keyin bizga yaqin bo'lgan insonlardan bittasi gapirgan gapirgan aniq yuz foiz gapirgan oshirib yuboridi deganda faqat odamdan rozi qilib bo'lmaydi odamdan rozi qilib bo'lmaydi zo'r qilib yuborsangiz ham gapiradi bunaqasiga qilsangiz ham kimdir gapiradi faqat endi gapirgan gapida jon bormi yo'qmi degan narsa va ikkinchi narsa shuncha sarfu xarajat bilan biz kimni rozi qilyapmiz odamlarni rozi qila olmayotgan bo'lsak kimni rozi qilyapmiz kimnidir xursand qilyapmizku ki deyilsa shaytonni rozi qilyapmizda bizni ishlarimizda faqat shayton xursandda hmm, isrofdan hmm. isrofdan isrof juda hmm. qattiq qoralangan dinimizda qoralangan narsalardan shuncha ish odamlar norozi o'zi rozimi desa o'ziga qolsa u ham shuncha narsa qilmasdida shunaqa o'zi uchun qilmayapti odamlar uchun odamlar gapirsin yoki bo'lmasam odamlar gapirmasin orqamdan <laughs> o'zi rozi qilib bo'lmayapti faqat shaytonda bundan xursand asli yana bir narsani negizini gaplashishimiz kerak ekan yani, odamlar nima deydi degan dabdabaga o'chlikni odamlar man haqimda nima deb o'ylaydi nima deyishi mumkin degan qo'rquv yoki o'sha maqtanishga o'xshagan narsa bu qayerdan kelib chiqish ildizini gaplashishimiz kerakda va bunda bizga o'sha psixologiya yordam beradi odam o'ziga o'zi beradigan bahosi borda self selfo ingliz tilida ya'ni o'zini o'ziga beradigan bahosi agar insonni o'zini kimligini bilmasa o'zini beradigan bahosini bilmasa shunaqa ekanki u tashqaridan qidirar ekan u bahoni ya'ni man o'zimni ma, jamiyatdagi bahoyimni qilayotgan ishimni o'zimga o'zim xolis baho berolmaymanmi ma? yoki manga avtoritet odam tomonidan siz mam, siz mana bunaqa insonsiz siz mana u boshqa bosqichdasiz degan narsa kelmadimi endi u odam ierarxiyada o'zini jamiyatda boshqa odamlarni fikriga qarab qidirar ekan ana shu bu endi talibi kitobida keladi nasim talii kitobida ya'ni agar deydi sanda o'zingda o'zingni o'zing qadrlashing ya'ni o'zingni o'zing darajangni bilishing o'zingni endi deylik qanaqa bandaligingni bilishing bizani tilda aytganda degan narsa bo'lsa odamlarni fikri uncha muhim emasda siz o'zingizni qaysi darajaligingizni qanaqa insonligingizni juda yaxshi bilasiz lekin agar mana shu narsa bo'lmasa tashqaridan o'sha validatsiya deydi ya'ni tashqaridan h qaysi bosqichdaliginizni jamiyatda siz yuqori bosqichdagi urivendagi odammisiz yoki hech kim e'tibor bermaydigan odammisiz bu narsani bilish bu narsani bilmay ilojimiz yo'qda majburiyat bo'lib qoladi endi mundoq qaradingiz odamlar e'tibor bermayapti gapirmayapti yoki tilida emas siz odamlarni yoki darajaniz darajani hisobga olishmayapti endi nimadir harakatlar qilinadi u kiyinishda bo'lishi mumkin u to'yda ma'lum bo'ladi simptom bu hammasi ya'ni fundament ildiz boshqa joyda odam o'zini qadrini bilmasligida yoki yani qadrini qidirishida mani darajamni shular e, belgilaydi mana shularni gapi belgilaydi shularni hozir man to'ydirsam ko'rsatsam mana maqtashadi ya'ni self boshqa odamlarni fikrini ustiga qurilishi azaka lekin shu joyda meni fikrim bor <laughs> ya'ni inson o'zi bilgan narsasini amalga oshirib ketaverishi deyilyaptiku bu xudi insonlarda yomonlikka <laughs> ham ishlashi mumkin deb hisoblayman agar u masiyatni o'zi uchun to'g'ri deb bilsa va u masiyatni ochiq oshkora qilsa ya'ni odamlar unga masiyat qilnayotganligini o'ziga aytmasa ya'ni bu u narsa uchun nima qabul qilinib ketsa kerak albatta lekin bu o'rinda men aytaman odamlar nima deydini aniq mezoni bo'lishi kerak ya'ni insonlar qaysi mezonga ko'ra odamlar gapirish yoki gapirmasligini hal qilishi mumkin hozir biz mavzuni suhbat qilyapmizu ya'ni ko'raydotgan odam aytishi mumkinda mezon qayerda unda degan mezon haqida keyinroq -er gaplashgandik -şey hozir ha. oldin yana muammolarni chunki bu odamlar nima deydi degan narsa faqat to'yda emasda hozir yana bir ikkita muammolarni aytaylikda o'sha insonlarni fikriga qaram bo'lib qolgan joylar masalan shulardan bittasi aza hamd azadan hozir masalan to'ydan kami yo'qda ho umra ko'paydihozir mana umraga borib kelgandan keyin sal farjadlar borbitta voqeani aytib berayman og'iz ochilib qoladi aka bo'lgan holat hajga borish obro' bo'lgan paytlar borku hozir bilmaym hozir ham shunaqa hozir ham hozir ham balki obro'dir bittasi qarindoshlarni chaqiryapti uyda qo'qonda ko'pchilik biladi bu voqeani uyda chaqiryapti xayrlashib ketilyapti va haj muddati o'sha bir oy qancha ham bo'ladigan bo'lsa o'sha payt toshkentda yashayaptida i keyin hojilar kelganda yana shu ridolarni kiyib bunaqangilar bilan borib nimaqalar ziyoratga klgl ziyorat qilgani kelgan odamlar borib kutib olyapti odamlar hoji desin deb misol uchun biz da того shunaqa urovenda tushib ketdida ayrimlar ya'ni birovlarni fikri uchun o'sha narsani olish uchunda jirkanchlik nuqtasiga yetib keldikda qo'pol qilib aytganda hadisda aytiladi qiyomat kuni uch toifa inson chaqirtiriladi uch toifa chaqirtiriladida ular bilan alohida hisob kitob bo'ladi birinchisi shahid hop chaqirtirilib hop mani oldimga nima bilan kelding alloh taolo so'raydi nima bilan mani oldimga kelding degan paytda sani yo'lingda man shahid bo'ldim jonimni berdim jonimni qurbon qildim deydida yolg'on aytding san man uchun jon bermading man uchun urushmading odamlar sani jasur botir qo'rqmas deb aytishlari uchun san urishganding o'sha şey yo'lda san vafot qilding san shahid emassan deyiladi va u tuman yerga ag'darilib borib sudralib turib jahannamga otiladi deyiladi ikkinchisi qorilar deyiladi qorilarni chaqirtirib qani mani oldimga nima bilan keldinglar degan vaqtda sani yo'lingda biz qur'onni to'liq hibs qildik yod oldik yana yolg'on aytdinglar sizlar kelajakda o'sha şey insonlar sizlarni qori ekan zo'r ekan xushovoz ekan deb maqtashlari uchun sizlar qur'onni yodlagandinglar yuztibilan sudraladi jahannamga otiladi uchinchisi sahovatpesha insonlar san nima bilan kelding degan vaqtda sani yo'lingda infoq qildim ehson qildim sadaqa berdim zakot berdim va hokazo va hokazo hamma moliyaviy majburiy ibodatlarni va majburiy bo'lmagan ibodatlarni qildim yo'q san yolg'on gapirding odamlar sani saxovat pesha deb tan olishlari uchun sani gapirishlari uchun shuncha narsani qilganding yuz tuban sudraladi va do'zaxga otiladi bu hadisda kelyapti Hmm. rasululloh bu narsani bizga aytyapti va biz aytayotgan narsalar chetdan qaraganda eng yuqorida masalan musulmonchilikni ichida yashab turib orzu qilish mumkin bo'lgan narsalar o'sha paytda masalan shahidlik maqomi qorilik maqomi yoki bo'lmasam ochiqqo'l sahiy sahi inson bo'lishlik eng in yuqori maqomlardaki insonlar uchun qilingan narsa alloh taolo qabul qilmayapti sudrab turib do'zaxga tashlanyapti endi siz aytayotgan hojilar masalan alloh saqlasin agar insonlar hoji deb hoji aka deb chaqirishlari uchun bu narsani qilgan bo'lsa balki balki hozir tirik tirik bo'lsa tavba qilishi kerakdirda hayron qolmadimda bu voqeani eshitib man eronda ko'p ekanda bu eronda ko'p bo'ladigan narsa ekanda ramita navayni kitobida ham keladi hojiga deb ha, de turib tailandga borib kelishar ya'ni o'n barobar arzon baribibir aeroportga chiqib ketdingiz hech kim qayerga ketganingizni bilmaydi ya'ni uh, bu narsani o'zi ko'zimizn oldi ya'ni bu nimagaki balki qarang aka hozir kechirasiz aziz aka gapingizni oldim siz aytyapsizu misol uchun hozir hadisda keldi ya'ni shahid qori e, lekin o'sha xotam to'y infoq qiladigan insonlarni misol uchun to'ylarida ham mantig'i o'zgargani yo'q ya'ni odamlar shunaqangi sahiy desin deb ehsonni katta qil desin deb boshqa boshqada balki bu aynan bizni ummatga xos narsadirda chunki suriyada rostdan yetti yuz kishilik to'ylar qilishardi urushdan oldin arablarda hali ham bor liviyada besh yuz kishilik to'ylar to'rt yuz kishilik to'ylar yoki ki, bo'lmasa o'sha yerda haligi hozir aytyaptugan nimalar hammasi ya'ni bir musulmon ummatigadirda musulmon ummat deyolmaymiz lekin musulmon ummatini o'sha fikrda endi ha notenglik taqsimlangan qismida bor ya'ni biz o'zimizni pastga anaqa qilmasligimiz kerak ya'ni bu bizga tekkan kasal emas bu, bu har qanaqangi o'sha boyagi aytgan afrikaizda ham bor narsa hmm. qachonki bizada uh, mana uh, tasavvur qiling mana yevropada mana borgansiz amerikada ham bo'lgansiz yevropaga borgan yoki yaponiyaga borgan koreyaga borgan odam ydi, o'rta klass zo'r shakllangan davlatga borsangiz ko'chada jinsiz cjinsida futbolkada ketayotgan ke odam kimligini bilmaysiz rostdan bilmaysiz u avtomexanikmi yo millionermi farqi yo'q u bir xil choy ichadi bir xil kafega kiradi bir xil siz bilan o'sha borgan joyga o'sha avtobusda yurishi ham mumkin farqi yo'q nimaga <Nemek> o'rta klass kuchliligidan ya'ni shu darajada infratuzilma yaxshi klass o'rta klass kuchli bilmaysizda farqaga bormaymiz nimaga desa kimgadir kim nimaidir de isbotlashlikka hojat yo'qda isbotlashga hojat yo'q chunki u narsa status gamedan o'tib bo'lgan status o'yinlaridan hamma middle class katta qism majority ya'ni katta odamlar middle class hamma ehtiyojlarni qoplashga hamma narsasi bor maqtanishga ehtiyoj yo'q bunda faqat musulmonlar emas lekin shunaqa hozir musulmonlar musulmonlazga lo sinovdir bu deyapti balki bizni naturamizda bormikan masalan boya aytganimdek azadorlikda ham juda katta muammolar borda masalan bo'stonliqda ishlaganman to'rt yil masjidda birinchi haftam birinchi oyim deylik birinchi oy boshlayapman ishni bitta xonadonga takror va takror takror va takror har payshanba ehsonga borilardi воshe hayron qolaman nimaga nima uchun keyin biz borishimizdan oldin o'sha xonadonda azadorlik bo'lgan ekan bir inson vafot qilgan va payshanbalik degan narsani har payshanba adashmasam qirq kun davomida har payshanba o'rtacha ellikta yuzta odamga ehson berishli kerak bitta xonadonda a'zodorlik bo'lishligi ya'ni o'lim holati bo'lishligi o'sha şey xonadonni masalan boshlanadi uchi yettisi yigirmasi qirqi payshanbasi yakshanbasi keyin yil oshi tug'ilgan kuni vafot qilgan kuni degan marosimlar bitta vafot qilgan inson uchun va e'tibor qiladigan bo'lsangiz o'rtacha ellikta yuzta odam kelardida bu siz, qorti, çi, elli, keylardı, biz bilgan bo'stonliqda boshqa joyda qanaqa biz bilmadik yana o'sha isrofda bu isrofgarchilik masalan eng birinchi ehsonida ham otasi vafot qildi onasi vafot qildi yuzlar yuzlab insonlar chaqiriladi katta katta qozonlarda oshlar beriladi agar biz ollohni roziligini istayotgan bo'lsak savob masalan umid qilayotgan bo'lsak osh berishdan ko'ra kattaroq savob ajr beradigan ishlar bor osh berishdan ko'ra masalan alloh rozi qiladigan ishlar ko'pda odamlar gapirmaydi gapirmaydiyuun masalanda e, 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 odamlar nima e, deydi degan dadasi bunga nimalar qildiyu bu yigirmasini ham qilmadi dadasini xuddi shunaqa muammo muammo o'shanda bo'lyaptida shuning uchun inson o'zini mezonini to'g'irlab olishi kerakda biz suhbat oxirida albatta ko'ruvchilar uchun shu mezonlar haqida gapirsak juda yaxshi bo'lardi loyihaning boshqalarga ham yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling youtube algoritmiga ko'ra videoga layk bosishingiz va izoh qoldirishingiz uning boshqalarga ham yetib borishiga xizmat qiladi alohida mavzulardan qolib ketmaslik uchun alohida mavzuga obuna bo'ling Xo'p, keyin masalan, yana bitta narsa agar biz mutlaqo odamlarni bilan hisoblashmaslik kerak desak bitta yomon narsa borda masalan tiktok degan narsa chiqdi va odamlar yoshlar tashqaridagi insonlarni umuman fikrini inobatga olmayapti telefonni qo'yadi ko'chada raqsga tushyapti videolarni talqadiyu kimdir ko'rdi kimdir yo'q agar qarasangiz ko'chada jamiyatni fikri nol bir tiyin umuman ahamiyati yo'q lekin shunaqangi o'ynab raqsga tushadi qizlar yosh qizlar bu yerda nima deyishlik kerak bitta masalan odamlar nima deydi degan ularni fikri yo'qda ha bu bitta o'qqi ikkita chegarasi bo'lyapti ha ya'ni misol uchun qo'lingizni e, yumoqchi bo'lsangiz o'ta issiq suv ham zarar o'ta sovuq suv ham zarara muzdak suv ham ya'ni o'sha şey, e, odamlar e, demak man bitta metrika ishlataman o'zi asli man ham odamlar nima deydi degan narsani o'tkazaman doim ichimdan biror qaror qabul qilayotganimda lekin u odamlar u odamlarni hamma odamlar emasda ya'ni shu joyi bor filtr bor ya'ni odamlar nima deydi degan filtr bo'lishi kerak lekin sizga begona yoki qadriyati noto'g'ri bo'lgan umuman hamma odamlar nima deydi emas tanlangan odamlar bor u tanlangan odamlar shu holatga nima degan bo'lardi nima derdi ustozlar ota onam partnyorlarim misol uchun va o'zi yaqin do'stlarim ya'ni mani taqdirim yoki o'sha o'ylayotgan odamni taqdiri befarq uh, ta manga nimadir bo'lsa ularga nimadir bo'ladi shu ustozlar osha yonimizdagi odamlarda ana shu odamlar nima deydi misol uchun man top etib hozir deylik o'sha tik tokka man video qo'ysam men odamlar nima deyishga nima farqi bor endi man ishim yo'q odamlarni fikri bilan desamde lekin to'xta otam manga nimadir bo'lsa otam bor onam bor borani bu narsani chiqishida uyat degan narsa ya'ni otam nima deydi onam nima deydi mani o'qitgan ustozlarim bor aka ukalarim bor ular nima deydi yani, bu joyi muhim ya'ni sizni taqdiringiz befarq bo'lmagan odamlar nima deydi degan filtr manimcha bo'lishi kerak endi masalan o'sha tik mutlaqo bema'ni tuturuqsiz bo'lgan narsalarni qo'yayotgan yoshlar bor olloh saqlasin chiqib o'sha raqslarga tushib kerak emas ko'rsatib bo'lmaydigan joylarni ko'rsatib ularni ham ota onasi ko'rib turibdiku axir masalanda ularda ham ota ona bor va bu videolarni ular ham ko'rib turishdiku misol uchun bu joyi ham bor kattaehtimol bu bizni jamiyatimizda bo'lib turgan narsa masalan boshqa joyda emas bu chet elda emasda o'zimizdagi va ular aniq yuz foiz odamlar nima deydi degan narsani umuman o'ylamaydi mani hayotim masalan mani qizim mani bolam e? sizlar ishinglar bo'lmasin bu yerda məsə. masalan nima borda haligi aytganingizdek tangani ikkinchi tomoni odamlar nima deydi degan narsadan mutlaqo voz kechish endi to'g'ri lekin unda kim aytanday kirish kerak ota onasi qo'yib ber deyotgan bo'lsa uni o'ynayvur deyotgan bo'lsa indama deyotgan bo'lsa mana mana shu joyda biz endi mezonni aytishimiz kerakda mezon qayerda o'zi deyilsa mezon baribir ham biz o'zimizni musulmon hisoblagap hisoblasak agar musulmon o'zini hisoblagan insonlar uchun mezon bu shariatda hop nimadir qilishlikdan oldin odamlar nima deydi deyishdan ko'ra mana shu ishni qilsam olloh nima deydi olloh nima deydi hop bu qilgan ishim uchun qiyomatda javob beramanmi javob bermaymanmi xursand bo'laman ollohni xursand qilamanmi yo'qmi rozi qilamanmi norozi qilamanmi shariat bunga masalan mümkün, savob gunoh mumkin mumkin emas degan narsalarni chizib berganmi degan narsa undan tashqari boyahm video ham ko'rdim sog'lom aql ko'taradigan narsalar ham bor ekanda ba'zan inson musulmon bo'lmasligi mumkin lekin sog'lom fikrli inson uchun haligi ko'chaga chiqib turib bema'ni betayin narsalarni qilishlik bu ham noto'g'ri deb qaraladida shvkat aka qarang aytganingizga zo'r narsa kelib qoldi xayolimga esimga kelib qoldi har bitta odamga o'sha odamlar nima deydi deganda e, demak e, odamlar nima deydi emas shariat nima deydi olloh nima deydi va o'zi buni asli musulmon e, bo'ladigan bo'lsak bizada musulmon aholi bir yarim milliardda lekin oddiy yer aholisi yetti milliard va qolgan besh yarim milliard odamcha biz o'zimizni o'zbekiston aholisi orasida ham bor va bunga javob sifatida buni aytish mumkinki qarang har bitta odam ichida m moral kompas bilan tug'iladida ya'ni моральны kompas degani nima yaxshi nima yomon degan tushunchasi fitra deydi fitrat fitrat deydi o'zbek tilida o'sha моральный kompas deyilar kan fanda o'sha моральный kompas odami ichida tug'imi bo'lar ekan nima yaxshi nima yomonligini bilar ekan buni eng qizig'i musulmon odam yozmagan avstraliyalik jeson tarret degan odam bor born believers degan kitob yozgan ya'ni e, believer degani bu iymonli deganida de, de, believe ishonish işte degani ishonib ishonadigan de, bo'lib tug'iladi bolalarni hammasi deydi de, de, agar sof qo'yib qo'ysangiz fitratda bo'ladi va u fitrat bo'yicha nima yaxshi nima yomonligini hech narsani o'rgatmadingiz bola deylik katta bo'ldi o'n besh yoshida so'radingiz hech narsa o'rgatmadingiz mana bu odamni narsasini shundoq urib olib qo'yding yaxshi yoki mana bunaqa bu joyda kiyimsiz yuribsan yaxshimi yomonmi mana bu haqida o'i yo'q'ida yomon narsa gapiryapsan yaxshimi yomonmi aytar ekan morальнiy kompasi aytar ekan sharq g'arb ya'ni yaxshi yomon derkan demak sog'lom aqlli odam kim ratsional fikrlaydigan odam kim desa mana shu kompasi magniti buzilmagan shimolni shimol deb ko'rsatyapti endi o'sha qiz ham o'sha qizlar ham tik tokda chiqarayotgan yoki mana shunaqa yolg'on informatsiya orqali mashhurlikka chiqmoqchi bo'lganlar bolalar ham bor faqat bolalar bor g'iybat orqali ko'tarilmoqchi bo'lganlar ataylabdan bir biri bilan urushayotganlar bularni ham moralnый kompesi borda tug'ma chunki bor bu narsa har bitta odam hadisdan keladi fitratda tug'iladi bu narsa ilmiy ham isbotlangan ya'ni моральный kompks tug'iladi lekin maqsadlar yo'lida qurbon bo'lib ketadi bu u bekorga o'ynamayapti o'zini galereyasi uchun o'ynamayapti u auditoriya uchun qilyapti u ya'ni shuni orqasidan yig'adi mana bu yetda yolg'on g'iybat videolarni orqasidan u просмотr komment reklama ketdi ya'ni bu moralniy kompas qurbon qili yuboriladi maqsad uchun qurbon qilaverasiz qulaverasiz quaverasiz qilaverasiz keyin buni o'sha fanda deydi ya'ni ishni bo'lgandan keyin ratsionalizatsiya qilish bitta ishni nimadir qilib qo'yasizda keyin o'zingizni o'zi ko'zingizda yomon ko'rinmasligingiz uchun endi isbotlashni boshlaysiz ya'ni tak mana man mana bu narsa bo'yicha bu to'g'ri мое тело мое дело mana bu narsa bo'yicha mana bu prinsip bo'yicha to'g'ri mana bu xalqaro huquq bo'yicha mana bunisi to'g'ri chunki odam o'zini ko'ziga o'zi mоальный kompasi buzilgan bo'lib ko'rinishni xohlamaydida ya'ni yo'q man noto'g'riman emas yo'q endi kompasni buramizda maniki to'g'ri saniki noto'g'ri bo'ladi aynan shuning uchun ham o'sha моральнiй kompasimizga musulmon bo'lsak shariat va shariatni bildiradigan ulamolar bor ana o'shalar ham shalar ham insonku ana shu insonlar nima deydi agar odamlar nima deydigan bo'lsa shu insonlarni og'ziga qaraylik va ular ayniqsa ko'pi aytayotgan bo'lsa ko'p ulamolar aytayotgan bo'lsa mana mana buni qilma deyotgan bo'lsa bekorga emas manimcha shu insonlarni fikrini inobatga olishimiz kerak boya bitta narsa o'qib qoldim eshitib qoldim ko'rsatuvga chiqishdan oldin youtubega kirdimda просто odamlar nima deydi dedimda post qildim bir dunyo narsa bor ekan o'zi o'sha yerda ham ko'rossa ham ancha muncha ma'lumot bo'ladi shulardan bittasi yorqinjon qor akani ma'ruzasi bor ekan taxminan bir yigirma daqiqalik alloh rahmatiga olsin e, yorqinjon qor bitta hadisni aytib yaptida hmm. e, uzun gapni ichida haligi e, tantoviy e, hayotini gapirib ichida bitta hadisni ham aytib ketgan ya'ni odamlarni xursand qilaman deb turib odamlarni xursand qilaman rozi qilaman deb turib ollohni man qilgan ishlariga kiradigan bo'lsa kirishadigan bo'lsa o'zi mumkin emas hmm. mumkin emas bizni dinimizda gunoh yoki harom deb turib belgilangan lekin odamlarni uchun odamlarni xursand qilish uchun qilsa alloh taolo o'sha şey insonlarni ichida u odamni xor qilib qo'yarekanda o'sha şey odamlarni xor qiladi yoqmoqchi bo'lgan odamlaringizga yoqmaysiz natijada birinchidan ollohni oldida nazardan qobuldi Hmm. man qilingan e, narsalarni qilib ikkinchidan haligi ani rasvosdan chiqarib bo'lgan o'zi yoqmoqchi bo'lgan insonlar ham уже uni nazaridan qolib ketdi bitta narsa esimga tushib qoldi shu yerda mana shu joyda mansabdor shaxslar bo'ladida aytib o'tirolmaylik qaysi mansab qaysi lavozimligini o'shalarga paxta qo'yaman deb turib oldi yugurib yuradigan yu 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 odamlar bo'ladida laganbardo ularga yoqmaydi u ho'p agar odam sog'lom aqlli bo'ladigan bo'lsa lekin lekin nima fakt что işte, e, ba'zi joylarda poraxo'rlik ba'zi joylarda yolg'on gapirish kimgadir tuhmat qo'yish bilmadim har xil yo'llari borda o'sha hmm. o'zini xo'jayiniga yoqish uchun bu odam mumkinmas bo'lgan gunoh bo'lgan ishlarni qilib qo'yadi natijada o'sha insonlarni qo'li bilan olloh Allah taolo o'zi rasvosini chiqarar ekanda hmm. maqsad nima olloh chetda qoldi o'zini xo'jayinini o'zini boshlig'ini rozi qilish aytganini qilish yugurib yurish xursand qilish masalan mandan rozi bo'ladi deb turibdi yoshlar ham ko'radik bu auditoriyada tugatdingizmi shokit ak anvi bitta narsa esimga kelib qoldi maktabda bitta qizga yoqishga harakat qilishni boshlaysingiz bor yoqtirmaydi o'sha qiz sizni bolalar biladi buni ayniqsa ya'ni qancha yoqishga harakat qilsangiz shuncha yoqmay qolaverasizda bolalarga kesa aytib qo'ydingiz ha bolalarga kelsa aytdimda ya'ni bitta layfxak o'rgati layfxak unga magnitu yoqishingiz siz uni yoqtirishingizni bildirib qolsangiz xuddi shu narsada ya'ni e, yoqishga harakat qilganingizda falsh bilinadida yani, soxtakorlik bilinadida baribir chunki yoqaman deb turib harakatlar o'zgaradi aslingizdan odam o'zgartirishga majbur bo'ladi asli o'shu bol porani olmasligim mumkin edi fitratni qo'ymayapti man qo'y shuni maqtamang xato qildi xatosini ayting yo'q man unga yoqishim kerak deb aytmayman yamab suv o undan ko'rada lekin bilinadi o'shaning uchun ham balki asli o'sha yoqishga harakat qilinayotgan odam ham mundoq sezadida tabiiy emas samimiy emas nima qilaman buni lekin ko'pincha o'shalarni xizmatidan baribor foydalanadida ha endi fikrlamaydida ayniqsa ish bajariladi chunki haligi qizlar ham foydalanadi u boladadan foydalanadi rosa narsasini oldiradi rosa aylantirtiradi u narsa fri zon deydi ya'ni do'st zonasiga kirgizib oladida aylantirishadi biz uchun uh, mumkin bo'lmagan narsalar biz uchun ba'zida harom qilingan narsalarda o'zimiz uchun obro' qilib olganmiz ba'zida bu masalan deylik <coughs> korrupsiyada bo'lishi mumkin ya'ni qanaqa mana u ishda işte, levisi borda deb xursand bo'ladi ya'ni odamlar shuni gapirishini ya'ni aynan mana shu falonchi odam shu joyda ishlaydi va odamlar uni gapirishini istab falon joyda ishlayman chunki levisi borda deb qo'yadi yani e, yoki aynan hozir to'ylar haqida gapirdik hozir umuman hozir ayni paytda yo'llar mavzusi juda tema bo'lib turibdi mashinalarda avariyalar bo'lishi atayin yo'llarda e, bolalar ovozi oğazı, mashinani ovozini baland qilib qo'yib olib yo'l qoidalariga amal qilmasdan atayin haydaydi ya'ni odamlar ko'rsin uchun odamlar gapirishn gapirishi uchun i ba'zi o'ylab qolaman illet... video oladi ha illatlarni o'zimizga ba'zi uchun obro' qilib olganmiz ya'ni ha. bu aslida signal bo'lib qabul qilinishi kerak mezonimiz buzilgan siz aytgandek shu aytganday buzilib qolgan o'zi gunohdan o'zi fitratdan odam yoqmasligi kerakda u narsani mana shu narsani qilsam yoqaman deb o'ylash uchun unga <laughs> isbot <laughs> bo'lishi ya'ni o'z o'zidan o'ylamaydiku ya'ni misol uchun baland qilib ketyapti ovozini odamlar qaraydida unga qaraganini u e'tibor deb o'ylaydi mazza e'tibor qanaqa u asli unga unda bo'lmaydi unga ey manga qara deydi xalaqit beryapsan deb uh. ya'ni asli odamlarni e'tiboriga tushyapman deb o'ylash demak boyagi birinchi aytgan masalamizga ya'ni asli mana shunaqa qilsam odamlar mani yoqtiradi statusim baland bo'ladi deb o'ylash ham bor ekan asli odamlar uni hurmat qilmasligi mumkin unaqa bo'lgan ishlarga ham anaqa o'ylaaman rostdan mana qarang kimdir baland qilib moshinasini o'sha qora jentra hech kimda yo'q bu yerda o' dema katta bolalarni moshinasida tam yuribdi ovozini chiqarib turib siz bilan manga erish tuyulishi mumkin lekin aksar odamlarga qiladi zo'rva lekin haqiqatan deydiganlar ham man o'zimdan kelib chiqib gapiraman ya'ni biz o'zimizdan uzun nima qilib gapiryapmiz jamiyatdagi normalarni afsuski nima deydi belgilay turgan odamlar ko'pchilik belgilaydi-da. ko'pchilik shunaqa o'ylayapti ya'ni nima uchun o'sha turkiyaga borib narsasini olib kelib sotyapi turganlarni anaqasi ham uchyapti savdosi ya'ni man ayollarni o'sha to'ylarga haligi unitazga unaqangi olib kel aytayapti. Hali guli ko'rpachalar olib kelya aytayapti-da, misol uchun nima uchun uchyapti o'shalar kimdir qilgan ki obro'li bitta odam o'shani qilgan и kim bunga ergashuvchilar ko'p o'shanin uchun savdo bo'lyapti ya'ni man aytmoqchi bo'lgan narsa o'sha tashqaridan tursa boshqacha hozir aytdizu boshqacha tuyulishi mumkin aslida turib дa to'g'ri siz bilan manga shunaqa lekin aksar odamlarga o'sha odamlarga unaqa tuyulayotgan bo'lsa odamlar buni status belgisi deb qabul qilayotgan ekanda bir joyda zo'r gap o'qib qoldimda avto eslomayapmano aytganki sani o'sha qaysi klassga ma'lumliging deydi ya'ni qaysi past klassdamisan middle klassdamisan o'rta klasdamisan umuman jamiyatdagi statusingni kiyib olgan kiyiming moshinang uyingga ki qarab emas bo'sh vaqting qanchaligiga qarab deydi qancha bo'sh vaqting ko'p bo'lsa bemalol vaqtingga qanchalik xo'jayinsan deydida qancha bo'sh vaqtingiz o'zi asli shu mezonga kelo davom eting shuni oxirini ayting o bo'sh vaqti ko'p bo'lsa nima bo'lari qanchalik bo'sh vaqti bor va u bo'sh vaqtini qancha oladi o'zi xohlaganicha yani middle klassi va yuqori klassi belgisi shu degan ya'ni yuqori <laughs> klassda vaqt ko'proq taqsimdi bemalolda man top olib keyingi hafta uchib keta oladi bir <laughs> haftga yo'q bo'lib qola qolaoladida chatda olibda mana mana shuda o'zi asosiy hozir zamonaviy holatda shuda o'lchov lekin bizaga bu o'lchovlar kelmadida bir odamni qancha pul topishini qaysi klassga kerligi o'zimiz ham mana aholini olaylikda o'zbekiston ichida bir odamni ijtimoiy vaqti taqsim просta biletga puli yo'q bo'lsachi ham <laughs> borda <laughs> ya'ni mana qarang hozir mana bu narsani soddaroq tushuntiraman o'zbekistonda mana bitta odamni qancha kançe... deylik statusi qanaqa puli qancha ijtimoiyda Kay qaysi o'rinda turibdi qanaqa gapa qanaqa muomala qilish kerak qanaqa muomala qilsam shu odam bilan deb o'ylasa odam nimaga qaraydi mundoq qaraydiu так no. kiyimi qanaqa ekan soat no, unda qaraydi qana moshinada keldi moshinani bundoq qarab jentrami undoq qarab qo'yadi yuztalik tortib olib tonirovkani tekshirlar tanirovka o'shanig uchun bizada necha o'n milliondan olishdida alohida obro' bo'ldi vaqtida ha u paytida obro' bo'lganda naq tushib obro'si tushib bo'lmay qoldi ya'ni maqsad quyoshdan asranmasligi bilinib qoldida ya'ni bundoq qaraladi ya'ni bu boyagi birinchi boshli teoriyamizga ya'ni bir birimizni holatimizni ijtimoiy vaziyatimizni bilish uchun mатериальный narsani ishlatishga majbur bo'lyapti odamlar qanaqa muomala qilish uchun rostdan mana o'zbekistondan tashqariga o'rta klass kuchli davlatga borsangiz hamma bilan bir xil xilda gaplashishga majbursiz bilmaysiz chunki oldingizda kimligini siz o'zingiz mana professorlaringizni ayting qanaqa kiyingan qanaqa moshina kelgan orasida bo'lishi mumkin o'zini xursand qiladiganlari lekin u vositalar moshina bitta joydan keyin joyga yetib olsam bo'ldi endi hozir bitta narsani nima qilaylik qora jentrada yurish ayb emasda bu narsani ham e'tiborga olib qo'yang ayb emas ayb emas ayb emas bu endi hozir jamiyat tema ko'tarilganligi uchun agar buni lekin ayb ayb qayerda bo'ladi shovkat aka qora jentrada qora tonirovkani tortib yuribdi kimdir ну mana shu moshina chiqdi tonirovkani tortdi quyosh tushmasin uyimdagilarni ayolimni hech kim ko'rmasin maqsad borda bu yerda yo' qora jentra oldi qarzga bo'lsa kerak bo'lsa расрочкаga oldi tonirovkaga ikki million to'lab qildirdi tishini qildirishni o'rniga nimaga desa и kamolonnim ostida встречный haydayapsiz ha nimaga desachun bolalar endi ko'rsin endi biz ham endi ana bu illatda abduadon domla bir nimail gapirib beruvdilar sarfu xarajatlarni turlari bor deb aytgandida bir nechta tur to'rttamidi beshtamidi hozir aniq esimda yo'q masalan bir inson chiroyli kiyingisi brend kiyimlarni kiygisi kelsa bu isrof bo'ladimi o'zi isrofni chegarasi qaterda degan savol berilgandida n faktorda intervyu qilguvdik isrofni chegarasi bormi masalan ming dollarga kimdir nomer oldi bu isrofmi isrof emasmi qayerdan biz bilamiz masalan yana kattaroq to'yxonada to'y qildi isrofmi isrofni qayerdan bilamiz ajratadigan bir omil bormi degan paytimizda o'sha darajalarni aytib bergan inson faqat o'zi uchun hech qanaqa buzuq niyati yo'q odamlar e, gapirsin odamlar mani e, tilga olsin odamlar nima deydi demasdan просто xohladi yaxshi zo'r kiyimlarni kiydi brend qimmat besh yuz dollarla tufli kiydi misol uchun isrofmi desa yo'q isrofemas deyilar kanda odamlar uchun emas o'zi uchun niyatga boryaptia niyat, ki, niyat, niyat, niyat uh, sifatli mahsulot masalan to'rt yil besh yil kiyaman misol uchunda hop keyin yana bir darajasi bor keyin yana nimadir darajasi bor qachon isrof bo'ladi desa o'sha qilayotgan ishlari qachonki namoyishga namoyish darajasiga chiqsa hmm. nimadir daraja nimadir daraja mumkin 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 endi namoyishga o'tdimi ming dollarga nomer ikki yuz dollarga nomer sotib olsin ming ellik dollarga nomer sotib olsinda ellik dollargina va odamlar ko'rganda bir nima qilsin shunga qarab muomala qilsin odamlar dedimi isrofny de. kiyim odamlar manga shunga qarab turib muomala qilsin shunga qarab turib manga salomatlik qilsin niyat buzildimi namoyish boshlandimi isrof shu va shu kabi ba'zi joyda ming dollar ham isrof bo'lmasligi mumkin ba'zi joylarda ellik dollar ham isrof bo'ladi va gunoh bo'ladi harom bo'ladi qiyomatda javob beradi o'sha faqat ko'ngildagi niyat endi biz aytishimiz mumkin mani unaqa niyatim yo'q deb endi faqat bu yerda insondedimda nomerini odam odamlarni qalbidagi o'zi bilan o'zi qolgan vaqtda xolis bo'ladida yolg'iz qolgan paytda masalan ollohni aldab bo'lmaydida masalan temur yoki siz yoki siz yoki men bir insonni ustidan hukm chiqarmaymizda san qoraman niyatda olgansan deyolmaymiz ha biz umuman qalbiga kirib ko'r olmaymiz va biz masalan uni ustidan sen to'g'ri qilding noto'g'ri qilding deyishlikka ham haqqimiz yo'q lekin bu narsani ayta oladigan zot borda haqqi bor bo'lgan zot borda alloh bor hmm. ko'radi ko'radida qalbimizna eng birinchi navbatda shu joni chiqqandan keyin qabrga boradi savol javoblar boshlanadi bu savol javoblar faqat namozdan ro'zadan bo'lmaydida de, qabrdagi qilingan ishlardan javob beriladida undan keyin qiyomat bo'ladi savol javoblar boshlanadi niyati to'g'ri bo'lgan bo'lsa yaxshi to'g'ri bo'lmagan bo'lsa olloh saqlasin o'sha şey, yuztuman sudralib turib degan joyiga to'g'ri kelib qolishi mumkinda olloh saqlasin obro' martaba izzat degan narsa borda ya'ni boshqalarni ko'ziga chiroyli ko'rinish asliyatdan boshqacha bo'lsa u ham u ham yolg'on bo'ladida hop masalan biz doimo ko'chada boshqa joyda uyda boshqacha boshqachamiz endi mehmondorchilik yoki bo'lmasam bilmadim qanaqangidir vaziyatda biz o'zimizni boshqacha ko'rsatib qilgan bo'lsak bu ham noto'g'ri bo'ladi hazrati umarni shu yerda eslatishadida bir davlat fath bo'ladi va u joyni podsholari ayollari biz darvozani kalitlarini faqatgina umarga beramiz deydida xalifa umarga beramiz undan boshqasiga bermaymiz darvozani o'shanda ochamiz deydi hazrat umar bitta xodim bilan uh, boradi o'sha yerga endi aytiladi o'ziz kelarkansiz deb xat keladi yo'lda xodim bilan bitta ulov minadi navbat bilan ma'lum bir masofa hazrati umar ustida ma'lum bir masofani uh, hazrati umar yetaklab ketadi xodim ulovga mingan bo'ladi manzilga yetadigan paytda sahobalar ko'rib qolishadi kelib qolishadi deb turib otni choptirib oldindan kutib olib oldiga chiqishadi chiqqan paytda hazrati umar ulovni yetaklab ketyapti xodimi otda minib olgan e deydi hazrat nima amiru muminin u yerda kattalar kutib turibdi kelishingizni agar siz hozir shu holatda kiradigan bo'lsangiz ular nima qiladi noto'g'ri tushunishadi gapirishadi deydi gapirishadi keyin hazrati umarni jahli chiqadi va qaniydi edi sandan boshqasi shu gapni aytsa san kelib kelib shu gapni aytyapsanmi biz olloh aziz qilganligi uchun ollohni o'sha shariatini hamma narsasini rioyasini qilganligimiz uchun olloh bizni aziz qilib qo'ydi agar biz ollohni chetga surib kimlardir uchun aziz bo'lmoqchi bo'lsak kimlarnidir vositasida obro' ko'tarmoqchi bo'lsak olloh bizni xor qiladi deydi rozi bo'lmaydi va o'sha aytiladi loy oyoqlari loy bo'lib ketgan bo'ladi shipelarni qo'liga olib olgan cho'ldan sahrodan keyin kirib boradi shu holatda xodim minib olgan ulovga hazrati umar yetaklab kiradi biz nima demoqchimiz hazrati umar har doim o'shanaqa edida agar man hozir navbat xodimniki minish man hozir minib olaydi xuddi anuvi zafar quchgan g'oliblardek minib boradigan bo'lsam ular meni hurmat qiladi degan narsa yo'q edida hazrat umarda va boshqa madinada yurgan paytda ham o'sha oddiy o'ta sodda hatto ba'zi davlatni elchilari kelgan paytda yerda uxlab yotganini ko'rishadi tuproqqa qorilib qorilab ao va aytishadi juda zo'r gap hakamta adalta nimta hop san hokim bo'lding hmm? hokim bo'lding adolat qilding xotirjam uxlayapsan uh, vashe zo'rda yerda yotib turgan odamga qarab turib hazrati umarga uh, shu gap aytishyapti hukmron bo'lding qaysidir yani, davlatga amir bo'lding hukm chiqaradigan darajada adolatli bo'lding va xotirjam uxlayapsan uh, yani endi kimgadir yoqishlikka harakat qilmaganda hazrati umarlar va biz ham xuddi shunaqa bo'ladigan bo'lsak manimcha yutug'imiz shunda bo'ladi insonlar nima deydi emas olloh nima deydi deb harakat qiladigan bo'lsak dunyoda ham olloh aziz qilib qo'yadi qiyomatda ham yuzimiz yorug' bo'ladi inshoolloh olloh nima deydi degan fikrda fikrlagan odamlarni qissasini ham keltiradiku qur'onda alloh g'or egalari hmm. butun jamiyat qarshi bo'ladiyu ularga hattoki qirol butun jamiyat qarshi bo'ladi ular o'zida işte. sobit turishadida hattoki ularni qissasi bilan bizlagacha yetib keldid va ular <laughs> qaytib o'sha uch yuz yildan keyinm <laughs> qaytishadiku nechad yuz yildan keyin bir necha asrdan keyin qaytishganda jamiyat ular xohlagan tarafga o'zgargan bo'ladida haqiqatda siz aytganday olloh nima deydi deb o'ylaydigan bo'lsak o'zi boshqa yo'limiz ham yo'q ekanda musulmon uchun musulmon uchun ha musulmon uchun bizni musulmon sifatida boshqa yo'limiz ham yo'q ekanda chunki agar bizni odamlar nima deydi deb odamlarga yoqishga harakat qiladigan bo'lsak ular ham yoqtirmayapti baribir ollohni nazaridan ham qilyapmiz agar biz olloh nima deydi deydigan bo'lsak allohga roziligiga qarab qadam yuryapmiz o'sha aynan shu iymonlari uchun ya'ni qilgan tashlagan qadamlari uchun biz ularni yuksaltirdik degan joylari bor ya'ni s ma'nosi shu oyatda bizani ham o'sha darajamiz ko'tariladi hazrati umar odamlar ham o qaraydi chunki sizni aniq kompesingiz borda ya'ni o'zgarmas yillar davomida asrlar davomida kelayotgan komps bor o'zgaruvchanlar e mani чтото buzilib qolibdi deb qaraydi tuzu kompas tarafga qaraydida baribir endi hamma h masalan nima qilish kerak emasda hazrati umar yerda tuproqda qorilib yotgan ekan cho'lda sahroda shipeylar bilan oyoqlari loyga botib yurgan ekan biz ham shunaqa bo'lishimiz kerak ekan degan ma'noni chiqarish kerak emasda bu yerd eng asosiysi shu masalan sahobalarni ichida bugungi eng katta milliarderlarni yig'ib hammasini bitta joyga yig'sa ham masalan ulardan boy bo'ladigan abdurahmon ibn afli bo'lganda haddan tashqari boy badavlat xohlagandek kiyinib yurgan xohlagandek ulug' mingan va agar balkim u kishi xalifa bo'lganda o'sha paytda biz faqat abdurahmon ibn affga kalitni beramiz deganda balkim yigirmata odamdan borishligi mumkin edida va bu u uchun normal holat bo'lganda aslin kabi ko'rin ko'ringaning kabi bo'ldi xuddi shunaqa agar shu narsaga amal qilganimizda bugungi suhbatimiz bo'lmasdi endi biz umid qilamiz agar masalan bizni ko'rib turgan yoshlarda kelajakda e, bo'ldi man odamlarni fikri bilan misol uchun hisoblashmayman olloh nima desa o'sha narsaga yuraman degan bitta odamni topsak ham bitta odamni bo'lsa ham shu narsaga fikrini boshlay olsak manimcha shuni o'zi ham bizni yutug'imiz o'sha ikki narsani ham hisobga olish mana nima deydi pressure deydi ya'ni jamiyatdan bo'ladigan bosim ham bordh umuman misol uchun man uydagilarga aytganimda ya'ni man to'yimga kelaman amerikadan va ikki yuz dollarga to'y qilaman deganimda bo'pti ho'p keyin qilib ko'r deyishganda <laughs> manga ham xuddi shunaqa ya'ni o'zing qild yo'q qilib ko'rki qanaqaki ular ya'ni bitta narsani to'g'ri tushunaylik ho'p dabdaba bor alohida keyin yana bitta boshqa narsa bor ko'p odamlar tushunadi misol uchun ikkinchi farzandini to'yida уjе nahorga osh qilmaydi chunki birinchisida anaqa qilingan ya'ni jamiyatdan qarzdorlik hissi ham borda shuncha odamni oshiga bordik endi man ham osh qilib bir chaqiray degan narsa ham bor niyatga ham bog'liqmi bu deymanda ha niyatga ham bog'liq lekin balki amri ma'rufqilib mundo biliy xursandchilikni ulashay degan niyat bilan bo'lsa endi yo q manl nima deydi haqiqiy keysd aytyapmanki misol uchun dadam aytganlarki man shuncha odamni oshiga borganman misol uchun hech bo'lmasa ularga osh berarmiz o'g'lim deyishganda e, ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam jamiyatdan e, qarzdorlikni bosimi ham bor bu bir ya'ni yeb qo'yganmizda hammamiz tekin oshlarga boribdi ikkinchisi nimasi bor nima deydi dabdaba bu alohida narsa ikkinchisi o'zidan ortig'ini berish mikin manimcha dabdabani dabdabaligini niyat hil qiladi ha bir gapirsin ikki yuz ellik lil osh damlab desin deydi ya'ni mana misol bitta odam ular aytganlar bor misol keltirdilarku nomer misolida ya'ni osh beryapsiz besh yuz kishiga osh beryapsiz lekin u besh yuz kisishini saralab oldingiz ya'ni ataylabdan o'sha deylik o'sha boylarni emas deylik hollarni tanlab chaqirdingizda shunda e, bir mani imkoniyatim bor xalqqa bitta qo'y so'yib bo'lsa ham e'lon qilish kerak deyilgan deylganendi oani chaqirsa ham masalan ayb bo'lmaydi man misol niyatda ya'ni mehmondorchilik yaxshi narsa bir boqiy shuncha odamni ari ma'ruf qilay bundoq e'lonn e'lon nikoh e'lon sunnat to'y qilish bu ham masalan bizni ko'rib turganlarga nima bo'lishi kerak emas mana aziz akam fatvo berdi niyatni to'g'irlab turib gazini bosaverish kerak deyishli kerak emas masalan nikohni o'sha yana rasulullohni davrlariga qaytadigan bo'lsak sahobalarni ichidan bittasi rasulullohga juda judayam yaqin sahobalardan bittasi ko'rinmay qoladi keyin paydo bo'lgan paytda ko'rinmay qoldingiz desa uylandim deydi zo'r qiz bolagami uylandingiz yoki saibagami sayiba ya'ni turmushdan qaytgan yoki eri vafot qilgan ya'ni bir marta bo'lsa ham oa turmushga chiqib bo'lgan ayolni sayiba deyiladi sayibaga uylandim deydi yoshroqga qiz bolaga uylanganingizda boshqacha bo'lardi o'yin kulgu bo'lardi degan hazil gaplar bo'ladida ichida bu nimaga aytyapmiz qarangda siz uchun lider inson hayotingizni bag'ishlashlikka ota onam fido bo'lsin deydigan inson to'yga chaqirmayapsizda hmm. uylanyapsiz u e'lon bo'lmadimi butun madinani insonlarini chaqirib turib e'lon qilmadimi desa e'lon qilgan to'rtta odamga bo'lsa ham e'lon e'londa u to'rtta odam ko''chada ko'rganda bu endi zino emas deydigan darajada bo'lsa xuddi shunaqada to'rtta odamga bo'lsa ham e'lon qilib qo'ydimi qildida hop vaholanki o'sha şey odam rasulullohni chaqirib uylanyopman o'zingiz bir duo qilib bering butun anavi madina aholisini chaqirib turib uylanyapman deyishligi mumkinmidi balki mumkinidir endi o'zini holatidan sharoitidan kelib chiqib turib nechta odamga to'y qilib berdi nechta odamga e'lon qildi olloh o'zi biladi o'zlari bilishadida asosiysi haligi ani e, boshidan yuqori sakramaganda şey, выше головы deydiyu ruslar imkoniyat darajasida qildi namoyish qilmadi isrof qilmadi ya'ni o'sha şey, niyat qaraladida besh yuzta odamni ham chaqirib turib masalan niyati to'g'irlab balkim o'tkazishlik mumkindir man e'lon qilyapman bildiryapman ehson qilyapman deb turib o'shanda ham isrof qilmagan holatda kimdir yigirmata odam chaqirsa ham namoyish bo'ladigan bo'lsa u ham уже niyat buzildimi 'sha ko'ngilga ko'p narsa bog'liq ekanda ya'ni biz bilmaymiz tashqaridan baho berolmaymiz tashqaridan olloh biladi uchta besh xil nomer taqib olgan bo'lsa aynan bu odamlar deyolmaymiz demak ko'p narsa niyatga bog'liq inson o'zini qilayotgan niyatiga xuddi shunaqa o bizda umuman mavzu doirasida aytilishi kerak bo'lgan narsa menimcha aytildi ya'ni biz insonlar nima deydi deb emas balki qilayotgan ishimiz mezonlarga to'g'rimi mana shu joyiga bitta voqea esimga tushib qoldi niyat niyatga qo'shib uborasizlar ibn sirin rahmaulloh degan adashmasam tobin bo'lganlar va ular hasan basriy vafot etganlarida o'sha zamonaviy o'zini zamonasini eng buyuk olimlaridan hasan basriy vafot etganlarida bitta shaharda yashaganlar basrida janozalariga bormaganlar janozalarga bormaganlarda keyin so'rashgan janozalarga bormadingiz tasavvur qiling shayx janozalar bo'ldida yaqin shogirdlari do'stlarigiz bormadingiz va o'shanda aytgan ekanlarki niyat berilmadi bormadim ya'ni oedi o'yladim dedilar man vafot etganlaridan keyin rosa o'yladim deyaptilar man ibn sirin hasan basriyni janozasiga bormadi deb odamlar gapirarmikin shuning uchun xohlayapmanmi yoki rostdan niyatim mana shu borib o'sha oxiriga kuzatib qo'yishmi ya'ni shu narsani tagiga yetolmadim uchun bormadim dedilar niyat berilmadi dedilar sodda qilib aytganda niyat berilmadi bormadim dedilar ya'ni odam hattoki mana shu narsada ham bo'lishi ya'ni janozaga borish borku man shunchaki biz hozir katta mavzularni gaplashdik to'y moshina lekin kimnidir janozasiga borish ki bormaslikda ham hattoki odamlar uh, nima deydi bormasam degan narsa o'tishi mumkin va u zotlar niyatini shu darajada uh, nazorat qilishganki biza ko'pincha juda ko'p o'ylamasdan qaror chiqarib olamiz o'ylamasdan to'g'rirlab qo'yib odamlar nima deydi ichimizda ham o'tmaydi gapirib ham o'tirmaymiz lekin shunda odamlar nima deydi degan narsani yechimi manimcha oxiri shu kelgan narsamiz manicha niyatni audit qilishdan ya'ni tekshirishimizdan boshlandi to'xta nega qilyapman shu ishni bu niyat sekundda bo'ladigan narsada doi sekundda masalan taloq masalasida ham gapirganmizku masalan bir kishi urush janjal to'polon qilib turibdida xotin bilan urshib turibdida <gözüm> yo'qol ko'zimga ko'rinmadi dedida yo'qol dedi bu biz aytganmiz agar masalan taloq niyatida aytadigan bo'lsa taloq tushadi yo'qol degan so'z bilan ham endi u niyat man niyat qildim xotinimni masalan hozir taloq qilish uchun hozir yo'qol degan so'zni ishlatdim deb o'ylamaydida de. bitta chaqmoq chaqqandek dis qiladi sekund bo'ladi hayoldan e, sandek xotin bilan yashagandan ko'ra sandek xotin bo'lmagani yaxshi javobingni e, berdim deb o'ylab turib taloq yo'qol deb qo'ydimi taloqchunda u masalan niyat o'ylab o'tiradigan narsa emasda aytganingizdek sekundni bir qismi soniyalarda soniyalarda hal bo'ladigan narsada miyani tezligi to'rt mingta so'z bir minutda bir sekundga qancha to'g'ri kelyapti to'rt ming ikki yuz bo'lganda yetmishtami bir sekunda shu darajada katta tezlikda o'ynay olaydida miya to'rt mingta so'z minutiga o'shanga mana shu narsani kontro manimcha olsak man o'zi shunaqa qib yo'qotganman ya'ni yo'qotmaganman kamaytirganman mana shu narsani odamlar nima deydi har holda bilganmanda farqiga mana shu narsani odamlar nima deydi deb o'ylash uchun o'ylayapman yoki qilyapman degan narsa o'tgan birinchi muammoni yechimi uni tan olishdan va borligini bilishdan boshlanadida ikkinchi man o'ylashimcha mana odamlar nima deydi degan gap bor o odamlar nima deydini tasavvur qiling shunaqangi demasdan yashayapti odamlar и o'zini prinsiplari bor kim uchundir bu shariat kim uchundir ya'ni boshqa o'zini yani, sog'lom aql, aql, aql tamoyilda odamni o'zichi mazza qilib yashaydi yeah. ha mazza qilib hmm. umuman bosimsiz yashaydi bir qanaqadir u nimadirkin nimaga o'y fikrlari tozalanadi boshqa ya'ni bilmadim ya'ni hammaga foyda bo'ladi demoqchiman bu doimiy yani, qarorlarizga ta'sir ko'rsatadida bundoq qaraysizda kiyimga kelganda ham olib kiyib ketaverasizda buni ko'rsa nima deydi shunaqa to'g'risi o'ylagan gapingizni aytasiz ha to'g'ri shunaqaman nima narsa bo'lsa kiyib ketaveraman lekin uydan bosim bo'ladi manga ham sizni gap gapirishingiz ham shunaqa man sezganman o'ylagan narsangizni gapiraverasiz shunaqa buni u nima deydi bu nima deydi bo'lmaydi lekin yaxshi narsalar o'ylaysiz <laughs> deb qo'yin leki to'g'ri narsalar o'ylaysiz ya'ni odam o'zi o'sha bu nima derkin mani anav gapirgan gapimga bu nima derkin demasangiz rostini gapirasizda ichingizda gapni gapirasizda bo'lmasam o'zizna o'ziz senura boshlanadi voy anavi o'rtog'im bor edi sal u eshitib qolsa nima deydi bu bo'lmaydi e ya'ni filtrlar ko'payib ketadi qaror qabul qiliashib ketaveradida ya'ni samimiylik yo'qolib ketadi o'shanaqa yashash osonlashadi demak odamlar nima deydi degan narsadan qutulsak va uni qutulish boshlanishi bu o'sha anglashimiz niyatni kontrol qilishimiz to'xtamadi mana mana shu gapni gapirdim hozir yoki aldab yubordim nega aytdim shuni yoki mana mana shunaqa o'tiribman ma? mana shu yerda nega o'tiribman o'zimni xolab yo'q anav manni ko'rib qoladi endi bu ichki bo'ladigan narsa ichki suhbat har bitta odam o'zi bilan o'zi qilishi kerak bitta tabletka yoki mana mana shuna suv bilan ichib yuborsang bo'ldi qutulasan bo'ldi san o'zing bilan o'zing 'shu shariat mezonini qo'ysan yoki моральны kompus qo'yasan yuraverasan uni iloji yo'q katta o'zgarishlar katta mehnat talab qiladi bu holatda ichki o'zingiz nafsi bilan odamn o'zi gaplashib olish kerak bo'ladi juda yaxshi ma'lumotlar berildi akalar umrimizni vaqtimizni odamlar nima deydi budan ko'ra manfaatli ishlarda sarflaganimiz yaxshi qani edi o'sha odamlar nima deydi degan so'zlar millatdi ilmli qilishlik uchun yoki ta'lim olishlik uchun rivojlanish uchun qo'yilgan dedi hozir boshqacha yashayotgan bo'lardik o'ylaymanki kelajakda bu suhbatlarni keyingi avlod balki ko'rsa yoki keyingi insonlar ko'rsa balki shu mavzuda suhbatlashganimizni jarayonlar o'zgarar mezonni eslatib qo'yamiz mezon baribir ham o'sha musulmonlar uchun olloh nima deydi shu narsa shu narsani qilsam olloh xursand bo'ladimi bu narsani qilsam alloh mandan rozi bo'ladimi mana shu mezon qilib o'zimizga qo'yib olsak xudo xohlasa adashmaymiz rahmat barchaga rahmat rahmat ijodiy jamoa ko'rsatuv muallifi va suhbatdosh temurbek adhamov rejissyor azimjon rahimjonov loyiha koordinatori rayhona arziqulova operatorlar abbos akbarov ibrohim botirov montaj ustasi ibrohim muhammadyor motion dizayner yoqubjon ziyotov grafik dizayner hadija tohirjonova art direktor shavkat abduhalilov youtube bo'yicha mutaxassis shavkatjon ahtamov badiiy rahbarlar javohir izzatulloh ali Zayirov. kadr ortidagi ovoz najot nur alohida mavzu alohida mavzu